Bozorlaridan boqaman degan akalarim bor. Jo'natib qo'ying, bittadan layk bosib Parvorim kanaliga obuna bo'ling. Soni 12 ta. Hammasi qo'chqor. Yoshlari, Xudo xohlasa, bu 10 oylik atrofida. Badani semiz, yemini yeb turgan. Laykni bosib, videoni tarqatasiz, akalar. Narxlari, Xudo xohlasa, hammasidan bir joyga olsangiz, kommentariyaga "Otaga rahmat" deb qo'yasiz, narxini eshitib. Bir joyga 4 million 400 ming so'mdan, akalar, ketdi mana. Manzil Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'ida Alisher akani mini qo'shmalar. Bunaqalari yilda bir keladi, akalar. Ha, qaranglar, aka, nima deyapti, aka, bilmadim, qarang. 2026-yil haftani aytganim yo'q. Telefon qilaversa, sabab bu yerda yil 12 24 soat qo'y bo'ladi. Sori katta qo'chqorlar ham bor, aka. 200 kilo bo'ladigan variantlardan. Telefon qilsa, ularga ma'lumotini, xullas, qo'yni turidan bor. Telefon qilsalaring bo'ldi, ishlaring bitadi. Video tarqatib, kanaliga obuna bo'lib, aloqaga chiqasizlar. Nomerlar 24 ga 7. Bog'lanadi. Zo'r narx bo'ldi, aka, xudo xohlasa. Ulguring.